بسم الله الرحمن الرحيم. أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة كتاب دان سياق ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في أن الموتى في قبورهم لا يعلمون مما عليه الأحياء إلا إذا رد الله عليهم الأرواح. قال الله تبارك وتعالى: وما أنت بمسمع من في القبور. شو موضوع قبر ديوت كان أوليك لار تريك لار دي خالت لارنا بالمسلية حق ده illa Alloh ularga ruhlarini qaytarsagina ular bilishi mumkin. Alloh taolo chunki oyatda aytgan: siz qabrdagi kishilarga eshittiruvchi emassiz degan. Ya'ni ulilar eshitmaydi qisqa qilib aytganda. Illa Alloh xohlasa ularga bildirib qo'yadi. Ya'ni eshitish bilan bildirish o'rtasida farq bor, shuni tushunish kerak. Ya'ni masalan biz o'tgan darslarda aytdik, ulilar gohida ruhlar biladi, ko'radi gohida kerak bo'lsa hali tiriklarning holatlarini xabar topadi ulardan dedik. Bu ularni ixtiyoriga havola qilingan narsa emas. Ya'ni xolgan payt kelib ko'rib ketadi, xolgan payt kelib eshitib ketadi bizni gapimiz degan emas bu. U dunyo ixtiyor dunyosi emas, u mahbus hamma yerda. Asli asos bizda ulik eshitmaydi. Illa Alloh unga bildirsa biladi, eshittirsa eshitadi. Mana bu oyat shunga dalolat qiladi. Va ma anta bi musmi'in man fil qubur. Siz qabrdagilarga eshituvchi emassiz degan. Bu nimaga bizga dalolat qiladi desa, bu bildiradiki o'sha o'likdan mana yordam so'rash mumkin emasligi, chunki eshitmaydi u. Alloh xohlasa biladi, Alloh xohlasa eshitadi, o'ziga topshirilmagan narsa. Shu haqidagi hadis oyatlar. 2178 oyat Ibn Umar radhiyallohu anhudan keladi. Shu aytadilar, Rasul sollallohu alayhi vasallam Badr qudug'ida turdilar. Ya'ni mushriklarni qudug'ga otganlar o'liklarini. Shunda haligi hammasini jasadi ustida turib aytganlar: hal vajadtum ma va'ada robbukum haqqo, robbilaring qilgan va'dani haqligini topdinglarmi deganlar. Ya'ni ko'rdinglarmi, bordinglarmi, mana jahannamni ko'rdinglarmi deganlar. Bu yerda hozir rasululloh xitob qilyapti o'liklarga. Shunda aytdilarki: innahumul an yasma'una ma aqul, ular hozir men aytayotgan narsalarni eshityaptilar dedilar. Ha, demak ko'pchilik shunda o'ylaydiki, ha uya eshitarkan degan xulosa chiqarishga shoshiladi. Lekin bu narsa xato, chunki hadisda rasululloh innahumul an deyaptilar, hozir eshityapti. Ya'ni Alloh rasuli sollallohu alayhi vasallamga bir ko'ngliga shifo qilib ularga eshittirib qo'ygan o'sha rasulullohni ularga qilgan dashnomini va ularga yanada ozor bo'lsin deb. Demak ular o'shanda eshitdi, ulik eshitmaydi aslida. Ulik aslida eshitmaydi, o'shanda ular eshitdi, ya'ni Alloh ularga eshittirdi. Hala endi mana shu narsani Oyisha radhiyallohu anhuga zikr qildim deydi Roviy. Ibn Umardan qilingan rivoyatda. Urva aytyapti ya'ni. Shunda Oyisha onamiz aytgan ekanlar: "Wa hala Abu Abdurrahman innama kana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam waqafa ala qaribi Badr fa qala innahum al-an ya'lamun ma kuntu aqulu lahum haqqan wa innahum la fin-nar." Abu Abdurrahmon xato qildi degan Oyisha onamiz. Va hala degani, ya'ni Ibn Umar nazatdayapti Abu Abdurrahmon. Oyisha onamiz Ibn Umarga rad deyapti. Ibn Umar xato qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Badr qudug'ida turgan to'g'ri. Lekin ular hozir biladi deganlar, eshitadi emas. Men ularga aytayotgan narsalar haqligini. Ya'ni hozir bordi ular, ko'rdi, bildi ular. Nima farqi bor bu ikkala narsa o'rtasida? Ya'ni Abu Umar aytayaptiki, eshitadi degan deyapti Rasulullohni. Oyisha onamiz aytyaptiki, eshitadi demaganlar, biladi deganlar Rasululloh deyapti. Ya'ni hamma ham o'lgandan keyin biladi, to'g'ri-da u nima borligini. Shuning uchun ham Oyisha onamiz qisqasi o'liklar eshitmaydi umuman degan mazhabda bo'lgan. Nimaga desa, chunki mana oyatni o'qigan: innaka la tusmi'ul mauta, siz o'liklarga eshittira olmaysiz. Va la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin, karlarga ham orqaga o'girib ketganlarga ham da'vat yoki duoni eshittira olmaysiz. Ya'ni mushriklarga, kofirlarga, Alloh qalbini hidoyat qilmaganlarga ish tushuntira olmaysiz, eshittira olmaysiz. Ana shu oyatni zohirini olib Oyisha onamiz innaka la tusmi'ul mauta degan joyini olib, ulilarga eshittira olmaysiz degan joyini Oyisha onamiz aytganlarki, uyda eshitmaydi degan. Ko'rib turibsizki, sahobalar o'rtasida ham aqidaviy ba'zi masalalarda, juz'iy narsalarda ixtilof bo'lgan. Bu lekin ular birov-birovni xatokorga, adashganga chiqarishiga hech olib kelmagan. Chunki oyatdan istihod olyapti ikkalasi ham. Ular eshitdi deyapti, eshitadi deyapti. Oyisha onam eshitmaydi deyapti. Aslida esa bu ikki narsani jamlasa bo'ladi. O'lik o'z ixtiyori bilan eshitmaydi, tamom. Oyisha onamiz aytgani shunda mana oyat shunga tushadi. Innaka la tusmi'ul mauta. O'zingizcha eshittira olmaysiz. Alloh xolasi eshittiradi.
ibn Umar aytgan bo'lsa, Badrda Alloh ularga o'shanda eshitib qo'ydi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda al-an dedilar, hozir ular eshityapti dedilar. Shu bilan hamma narsa yechiladi. Keyingi rivoyat ham shu ibn Umardan, endi ustiga bu oyatni aslida ba'zi ulamolar majoziy ma'noda tafsir qilgan. Innaka la tusmi'ul mauta deganda, siz o'liklarga eshittira olmaysiz deganini majoziy ma'noda tafsir qilib, ya'ni qalbi o'liklarga siz da'vatni eshittira olmaysiz. Mana bu ham bir tafsir. Nabiy ham bir tafsir ya'ni. Aqba tafsir qilganlar ham bor. Annabiy sallallohu alayhi vasallam qolib badni faqol hal vajadtum ma va'ada robbukum haqqo thumma qol innahum yasma'una ma aqul. Ular eshityapti dedilar buni. Bu ham o'sha hadis ekan, qutirmaymiz. Keyingi bob babu juma'i wujubil iymani bil jannati wan nari wal ba'si ba'da al mauti wal mizani wal hisabi was sirati yawm al qiyamah. Jannat dozaxga iymon keltirish vojibligi, qayta tirilgandan keyin tirilish iymon, o'limdan keyin tirilishga iymon keltirish, tarozi, hisob, sirotga iymon keltirish vojibligi haqidagi majmuaviy bob, juma degan majmua. 2180-chi hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilar, Umar ibn Xattob aytayotganliklarini eshitdim. Biz Rasululloh sollallohu oldida o'tirgan bir odamlar bilan bir kishi keldi. Unda bir safar alomati yo'q edi. Ya'ni hadis Jibril va u shahar ahlini ham emas edi. Yatahatto yurib keldi, hatto Rasulullohning oldiga tiz cho'kib o'tirdi. Birimiz namozda o'tirgan degan, attahiyotda o'tirgandek kelib Rasulullohning oldiga o'tirdi. Endi ulamolar shundan olgan ta'lim odobini Alloh Jabroil alayhissalom orqali o'rgatdi. Ya'ni ta'lim paytida yalpayib yotmaydi odam, yotib dars eshitib, yotib ilm o'qimaydi. Bu ya'ni ilm kirishi odobi mana shu narsadan kelib chiqyapti. Rasulullohning oldiga kelib, tiz cho'kib attahiyotda o'tirgandek bo'lib o'tirdi mana. So'ngra qo'lini tizzasiga qo'ydi, Rasululloh tizzasiga. Ya'ni bunda ushlab Rasulullohning oyog'idan gapiryapti. Ya Muhammad mal islam dedi. İslam nima? Rasululloh aytdilar, "Al islam an tashhad an la ilaha illalloh." Islom Allohdan o'ziga ilohiy yo'q deb guvohlik berishliging, Muhammad sollallohu alayhi vasallam deyishliging, namoz qiyom qilishliging, zakot ado qilishliging, haj umra qilishliging, janobatdan g'usl qilishliging va tahoratni tamomiy qilib qilishliging, Ramazon ro'zasini tutishliging dedilar. Endi bu hadis ba'zi joylarga qo'shilib qolgan lozim, tahorat, janobatdan g'usl degan joylari. Boshqa rivoyatlarda kelmagan bu aslida. Xo'p. Qala fa in fa'altu hadha fa ana muslim. Shuni qilsam musulmon bo'lamanmi dedi. Rasulullohdan ha dedilar. Haligi odam sadaqta ya Muhammad dedi. Ya'ni Jabroil alayhissalom to'g'ri aytdingiz dedi. Iymon nima dedi? Rasululloh aytdilar, iymon Allohga, malaikalarga, kitoblarga, rasulga, jannatga, do'zaxga, mezonga, o'limdan keyin qayta tirilishga, qadarga, yaxshilik yomonlik iymon keltirish dedilar. Ana shuni qilsam mu'min bo'lamanmi dedi? Ha dedilar. Sadaqta to'g'ri aytdinglar. Mana shu hozir bizning bobimizga tegishli joy, ya'ni jannat do'zaxga iymon keltirish, qayta tirilishga iymon keltirish vojibligiga bu bir dalil ya'ni. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz inshaalloh.